Assalomu alaykum do'stlar, yana sizlar bilan Sipi Donater us. Xo'p do'stlar, bugungi videoyimizga tayyor bo'lsalaring, biz bugungi videoyimizni boshlaymiz. Bugungi videoyimizning mazmuni mana shu ajoyib formani olamiz. Bu formani Qalabduchiga ulasa, shu formani berar ekan. Shu men sizlarga qanday qilib shu Qalabduchiga ulashni o'rgataman kodimga. Xo'p do'stlar, uning uchun sizlardan bitta iltimosim bor. Shu kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qoling va like bosmagan bo'lsangiz, like bosib qo'ying va kommentariyada o'z yozingizni yozib qoldiring, o'z fikringizni. Xo'p do'stlar, endi men sizlarga aytib o'tsam, endi shu Qalabduchiga ulamaganlar bo'lsa, shu ajoyib skinimizni qo'lga kiritadi, personajimizni. Xo'p, agar Qalabduchiga ulagan odamlar bo'lsa, lekin uni iloji yo'q bu personajni olishalmaydi, chunki men ham o'zim ham shu Qalabduchiga ulab qo'yganman, o'zim ham ololmayman. Mana shu ajoyib personajimizni endi olishni men sizlarga o'rgataman. Shu Qalabduchiga ulamaganlar bo'lsa, shu Qalabduchiga qanday qilib ulab shu personajimizni olishni men sizlarga o'rgataman do'stlar. Xo'p do'stlar, bizga uni uchun shu Qalabduchiga ulanmagan akkaunt kerak. Uni uchun men o'rtog'imdan iltimos qilib ko'rdim, shu o'rtog'im Facebookdan foydalanaman. Qani bo'lmasa ketdik do'stlar. Xo'p do'stlar, mana o'rtog'imni Facebookiga kirdim. Endi shu o'rtog'im orqali shu ajoyib personajimizni qo'lga kiritaman. Xo'p, mana hozir yozib chiqyapman do'stlar. Men o'zim olganim uchun, uni rasmda ko'rib turgan bo'lsalaring kerak. Men o'zimga olgan bo'lgan, o'zimga olganim uchun debman. O'zim Qalabduchiga ulaganim uchun menda ololmayman, men ham ololmayman. Qalabman hali har xil yo'lini qilib ko'rdim, lekin iloji bo'lmadi o'zimga olishni. O'shaning uchun endi Qalabduchiga ulaganlar xafa bo'lmaysizlar, endi bu formani biz ololmaymiz. Xo'p do'stlar, endi men sizlarga haligi ko'pchilikni pulga oberadi, ko'pchilik shunaqa ish qiladi, o'shaning uchun hali tez orada video ishlab chiqarishga harakat qildim, buni pulga olib qo'ymanglar deb. Endi do'stlar, mana o'rtog'im Facebookidan foydalanib turibman, chunki men sizlarga aytib o'tganimdek, o'zim ham Qalabduchiga ulab qo'yganman, endi o'zim ham bu formani ololmayman do'stlar, o'shaning uchun. Mayli, endi o'rtog'im shu Qalabduchiga ulamagan, faqat Facebookga ulagan, o'shaning uchun bu o'rtog'imga olib bo'ladi. Qolganlar ham shundan iborat, hali Facebookga ulagan bo'lsa, mana o'zlaring ko'rib turibsizlar, mana Facebookga ulagan xolos. Mana yonida plus chiqib turibdi, mana Qalabduchi chiqib turibdi. Qalabduchiga ezamiz. Ezganimizdan so'ng ikkita anketa chiqadi, u anketaga tegmaymiz. Tagida uni belgilab qo'yaman o'zim, mana tagida shunaqa Activision chiqadi, Activisionga ezamiz va birinchisiga login yozamiz, ikkinchisiga parolimizni yozamiz, xohlagan parol kirgizib yuboramiz, xohlagan loginni kirgizib yuboramiz, prostaki esimizdan chiqib qolmasa bo'ldi. Xo'p do'stlar, endi bu parol bilan login kirgizib olganimizdan so'ng uchinchisiga shu O'zbekistonni qidiramiz va O'zbekistonga ezamiz topganimizdan so'ng. Hozir men O'zbekistonni topolay va ezamiz. Xo'p do'stlar, xafa bo'lmaymiz, hali formani ololmaganimizdan va yangi akkaunt ochib shu formani olsak bo'ladi. Agarda yangi akkauntni ochishni o'rgating desalaring, yangi akkauntni ochishni ham o'rgataman do'stlar. Uning uchun shu like bosib qo'yasiz, kommentariyada o'z fikringizni qoldirib qo'yasiz va kanalimizga obuna bo'lib qolasiz do'stlar. Mana O'zbekistonni topdim, pitichkanizdan va ikkita to'y burchakka mana ikkita turibdi-yu, o'shanga pitichkalar ezamiz. Ezganimizdan so'ng do'stlar, uni sariq yo sariq anaqada belgida turibdi, mana peredalja o'shani ezamiz. Ezganimizdan so'ng mana o'zi avtomatik tarzda o'zi chiketadi. Chiketi va akkaunt ichiga kiradi. Mana. Mana o'zlaring ko'rib turibsizlar, mana Qalabduchiga ulandi va SMS'imizga kiramiz. Xo'p, mana SMS'imiz mana ghostni berdi do'stlar. Hammalaringa beradi. Hech qanaqa akkauntlaring udalet-udalet bo'lib ketmaydi va ghostni qo'lga kiritasizlar. Xo'p do'stlar, agar videoyimiz yoqqan bo'lsa, kommentariyada o'z fikringizni qoldiring va kanalimizga obuna bo'lib qoling va like tugmachasini bosib qo'ying.
Xo'p do'stlar, akkauntni qanday ochishni o'rgating desalaring, shu akkauntni qanday ochishni ham o'rgataman, yangi akkauntni. Uning uchun sizlar kommentariyada yozuv qoldirib qo'yishlaring kerak, do'stlar. Ikkita akkaunt bo'lib qolsa hech qanaqa aybisi yo'q va ikkita akkauntda mazza qilib o'ynaysizlar. Yangi akkauntlaringizmi yoki ikkinchi akkauntlaringizni ham sotib olsalaring bo'ladi. Xo'p do'stlar, hammasi tushunarli bo'lgan bo'lsa, men juda ham xursandman. Shu videoni ko'rib formani olgan bo'lsalaring, shu Telegramimga yozib qo'yish esdan chiqmasin, do'stlar. Xo'p do'stlar, o'zlaringni hamisha ehtiyot qilinglar va bundan ham zo'r videolar ishlab chiqarishga harakat qilamiz.